tarbiyasi yomon odam yomon odam yomon ish qiladigan bo'ladi tarbiyasi yaxshi odam yaxshi ish qiladigan bo'ladi hech qachon oilada masalan davrada o'tirib or nomus g'urur ibo hayo shu haqida nasihatlar bo'lgan odob axloq haqida maktabdagi o'qituvchi ustozlarni hurmati haqida o'sha uh, oila davrasi shunday gaplar bo'lsa o'sha oiladagi qiz yo o'g'il borib ustozlariga gap qaytaradigan ustozlarni bundaq qilib boring ishingiz bo'lmasin deb itarib yuboradigan o'quvchi bo'lmaydi u qaysi maktabga yig'ilishga borsak eng asosiy muammolardan bittasi shu shu gapirsangiz shu bolalar o'qituvchiga qaytara, gap qaytaradi gap qaytarmasa gohida yuboryapti ishing nima deb biz paytda agar o'qituvchi ursa boshimizni ukasiga sinsa kirib aytgani qo'rqardik uyda наоборот kurakni sopib sinardi boshimizda san o'qituvching uradigan ish qildingmi san deb hozir dada desa tomomda tog'a keladi pishillab tor futbolkani kiyib olib kim o'zi deydi shuning uchun o'shani jiyani narkosh dorni tagidan qochgan bir rasvo bola bo'ladi o'sha наоборот o'qituvchiga ayol kishi bo'lsa bitta padarkani berib o'g'il bola bo'lsa ham bitta o'ziga mos podarkani berib yo aka yo opa rahmat sizga shu o'g'limi yo qizimi yo jiyanimni qattiq teyibsiz dars qilmaganligi uchun qattiq teyibsiz noz chekayotganligi uchun yo sigaret chekayotganligi uchun yo qizlarga tegajonlik qilayotgani uchun qattiq tegisiz rahmat deb padarka berish kerak oi mana bugun san tug'ib qeyibsanmi non yedirib beyibsanmi ha o'qituvchi tug'magani aniqu san tuqqansan u lekin u ustoz u ha san ahmoq ota ona bolangga dars qildirmaganingdan keyin kunda ikkiga kelaversa bitta partni egallab o'sha yerda o'tiribdi bitta bolamiz uchun bilasizmi bir yilda nechi million pul sarflanadi byudjetdan masalan o'n yilgi ta'lim bo'lib qoldi endi misol o'n yil o'n bir yil o'qiydi o'n yil o'n bir yilda bilasizmi bitta bolaga necha million pul sarflanadi so'ravdim esimdan chiqib qoldi o'n yilgacha bitta bolaga necha pul pul ketishi haqida so'ragandim bir ta'lim tizimidagi bir odamdan qani kim pulga o'qiyapti hozir partasi pulmi pul yoqayotgan sveti pulmi pul ustozlarni oyligi attigi mel doska remont endi ho'p o'zimiz yonimizdan qilib bermayapmizmi endi hech bo'lmasa shuni shukri bolalarimiz zo'r o'qib qo'ysin maktabda zo'r o'qigan bola jinoyatchi bo'lmaydi kamdan kam beshga o'qigan bola jinoyatchi bo'lib chiqadi Ba arı, yama yürüyen, ogru, was, körinte, minus, bari haligi ko'chada bezori yomon ish qilib yurgan o'g'ri qumorvoz shularni ko'ringda minus birga o'qigan koridorda o'qigan nimaga zo'r o'qigan bola institutga universitetga kiradida u instut universitetni bitirgan odam kim bo'ladi bitta qalamni ushlab o'tirib ruchkani ushlab o'tirib million pul topadi nima deymiz biz ularga qandingni ur yigit deymiz malades sanga deymiz bizni bolamizchi nima bo'lyapti sabab o'qimayapmizda ilm ki dunyo va oxiratni azizligi dedilar ilm ilm deganda faqat qur'on hadis emas ilm inson hayoti uchun kerak bo'ladigan har bir ilmni o'rganish farz